Faoliyatingiz davomida anu qo'pol qilib aytganda ko'chada qolib ketgan, ya'ni hech kimga kerak emas bo'lib qolgan o'liklar ham keladimi? Egasi yo'q deydiyu, mayit egasi yo'q mayit. Hech kimi yo'q bo'ladi. Hech kimi yo'q. Misol uchun yolg'iz qariyalar, boshqalar bo'ladi, qora qamishlardan olib chiqadi unda bunda. Endi uni ham uyiga egalik qilayotganligi uchun birpasda hushyorlar paydo bo'lib olishadi. Qariyani boqamiz, bittasi endi ana yerda ko'rmasak, aka, mana anaqa, mana bunaqa rasxod qo'l qo'yib bering. Nimaga qo'l qo'yaman desam, biz rasxod qildik, man go'r ko'mani qo'l qo'yib bering. Nimaga desa, ertaga uylarni rasmiylashtirib bizni ko'mdik-ku deydi. Endi o'zingiz o'ylangda, nima rasmsiz bo'ldi, ko'mding, xudo bildi, bo'ldi, san ko'mganliging ertaga shunga qo'l qo'yib bering deb yuribdi-da. Uyi qolayotgan ekan, ikki xonali uyi bor ekan. Undan keyin oradan hech qancha o'tmasdan 3 oydan keyin yana biza qarovdik, endi bular uzoq yashab qoldilar deydi. Endi 83 ga chiqib o'lgan kampir edi. Ular 3-4 yil qarashgan ekan, olamdan o'tmagan ekan. Mayli, endi xudo bilsin, qaraganimizni ularga o'tib ketdi deydi. Go'rin tepasigacha kelib ketyapti, rostdan o'libdi degan, ha deydi. Hayron qolasiz, 2 xona uy uchun, o'sha uyda o'zing yashash. Maqsad savob uchun bo'lmaganda. Maqsad savob uchun emas, o'sha 2 xona uy uchun. O'ligini ko'maman, boshqa qilaman, boshqa. Endi eng qizig'i o'zimizni o'zbeklardan chiqayotgan qiluvdik. Mayli endi. Alloh insof bersin, hamma bir xil emas. Bu yerda endi millatni yomonlamaymiz, o'zimizni musulmonman deb misol uchun hamma mehr oqibat u yoq bu yoq degan odamlarni orasidan chiqayotgan mana shunaqa odam sifatlardan chiqayotgan narsa. O'zi shunga yaqin savol bermoqchi edim. Mana shu uy joyi deb, merosi deb, janoza salkam janjalga aylanib ketgan vaziyatlarga guvoh bo'lganmiz. Endi uyda qiladi u janjalni. Qo'shnilar biladi. Endi bizagacha biza misol uchun hozirgi kunda bitta narsada yoki janoza keladi, xabar keladi. Qayerdan oilaviy qilxona borib ketayotganda kimi bo'ladi, kimlar bor edi? Men qarindoshlarim bor. Hammasi bilan bordi keldilaring yaxshimi deyman. Nega unaqa deyapsiz deydi. Hozirgi kunda odamlar qazilayotgan go'ri ko'mdiryapti. Shunaqasi ham bo'ladimi? Bo'lyapti-da aka. Odamlar talashyapti-da shuni ham. Buni ko'mmaysan, uni ko'mmaysan deb. Boya aytdim, u kelin masalasi, kelinni ko'mmaysan deb turganlar bor, boshqa bor. Endi qarinda shu go'rku polni anaqa bo'lib qoldi hozir. Mahalla raisi misol uchun qaysi oila tinch, qaysi oila tinch emas, xuddi shuni bilganda qaysi qilxonada muammo bor, qaysi birida muammo yo'q, shuni bilish kerak bo'lib qoldi. Mana shu yoshimga kirib janozada ko'p qatnashganman-u, lekin bitta oxirgi payt, o'sha oxirgi qatnashganda bir holat bo'ldi, menga g'alati tuyuldi. Janoza bo'lyapti, bir 90 ga kirgan onaxon ekan, hali vafot qilgan. Domla so'rayapti, kim bu mayit egalari? O'sha qarzi bo'lsin mabodo. Ha, shuni so'rash kerak-ku. Mayit egasi sigir chakkan chiqib ketgan ekan. Jumada bo'lyapti bu narsada. Keyin kutib turdik, kutib turamiz, hali odam keldi. I so'rayapti, shunaqa qarzi bo'lsa kim bo'yniga oladi desa, indamay turibdi-da, hech kim chiqmayapti aka. Prям hech kim chiqmayapti. Domla jumma ham qoldi-da, ya'ni shu pauza ushlab qoldi domla. Yana so'rayapti, yana hech kim chiqmayapti. Keyin bo'ldi, bu onani dedi, bu mayit hech kim yo'q ekan deb o'qiveramiz deyotgandi. Bitta jamoat ichidan bitta odam chiqdi-da, men olaman bo'ynimga qarzimni. Umuman tanishmas unga, ani qarindoshlik joyi yo'q. Shunga o'xshash holatlar ham bo'ladimi? Siz ani eshitganmisiz shunaqa vaziyatlarda? Endi aytdi odamlar, bizani odamlar noto'g'ri tushunishadi ko'pincha-da. Anaqani. Qarzi bo'yniga olgan odam to'lash. U qarz emas. Misol uchun sizni merosingiz bor, 5-10 so'm pulingiz bor. Yo, qarzingiz bor, a? Men vakil bo'lib chiqaman sizga. Misol uchun, bir nima bo'lsa qarzdorligingizni siz uchun 10 ming pulingizni mana deb ana qilaman, qolgan pulni olib turib mana bola chaqangizga beraman yoki qarzingiz bormi, mashinangizni sotib turib o'sha qarzdorlarni yopishim kerak. Qolgan merosni bolalaringizga taqsimlab berishim kerak. O'shanga chiqadi, u yonidan platit qiladi, chiqmaydi u qarz. Yonidan uzmaydi. Ko'pchilik shu narsani bilmaydi. Qarzni bo'yniga olib, u qanaqa qilib siz yemagan somsangizga pul to'lashingiz mumkin? Siz vakil bo'lib chiqasiz, qarz omonatlari bo'lsa, boshqa ijrochi deydi-yu. Ijrochi, mabodo ertaga qarindosh urug'ning o'rtasida siz ey adolatsizlik qilmalaring, mana buni do'lyasini olib ber, mana buni do'lyas. Ko'pchilik man deb chiqib keladi-yu, ertaga siz aytayotgan boyagi yetimlarning orasida ey yetimlarga turib berish kerak bo'ladi o'sha odam, qarz bo'yniga olgan odam. Yetimning haqqi nimaga sen bunikini o'zingga o'zlashtiraversan? Xudodan qo'rqin. Ertaga mana bunaqa bo'lib ketasan. O'zligi kelishib olishadi deb ketish kerak emas. Oxirgacha turish kerak u. Oxirgacha turishli, vakil bo'lib turibsanmi? Misol uchun sizni ko'chada 5000 qarzingiz bormi? Misol uchun ana yerda bitta mashinangiz, bitta uyingiz turibdimi? Bo'ldi, ana mashinangizni 10 mingga sotib turib, yoki ana yerda dasmingiz bo'lsa 5 mingni yopish kerak, bo'ldi, qolgani mana qizni haqqi mamincha, mamini haqqi mamincha. San falonchixon ukangga mana shu meros o'tishini rozimisan? Ukangga o'tadi, ota qo'li desa, roziman desa bo'ldi, men merosdan voz kechdim desa voz kechaveradi. Mana shunaqa narsalar. U odamlarning ko'pi ilmsizlikdan kelib chiqib, mana shunaqa bo'yniga olish kerak ekan, men yonimdan to'laymanmi degan narsa bo'lib qoladi. Unaqa narsa yo'q. Unaqa narsa yo'q. Odamlar o'zi ilmni, mana domlalar bor, qanaqa to'lash, nima qilish kelib so'rash kerak. Bilmaydigan bo'lsa kelib so'rasin. Bilmagan odamlar mana aytaman-da, ko'pchilik bilmaydi, lekin fatvoni berib tashlaydi. Men ham ko'p narsani bilmayman. Misol uchun bitta kitobda yozib qo'yibsiz-da, men kuniga 20 talab kitob o'qirdim. Undan ko'ra shu kattalarning oldiga 4 ta shisha bilan yaqinlashib oldim deganda. Ya'ni anu bizada ham qora akalarning yonida, hoji bobolarning yonida yurgan odamni oshligi billa borki yurgan odamlarni bular ham ko'p narsani biladi deb o'ylaydi odamlar. Bu hech narsani bilmasligi mumkin. U ham hoji aka, hoji aka qilib erkalanib ketgan bo'lsa, mana bunaqa joizmi hoji aka desa erkalanib ketgan, endi menga hamma qarab turib, ha joiz deb qo'ysa, bo'yniga fatvo bergan bo'ladi. Undan ko'ra ahli ilmdan so'rash kerak. Bizada eng yomoni bilmayman degan gapni tan olmaslik. Imom Azam rahmatullohdan bitta kelganda, ya'ni Imom Azamdan so'rashgan, otingiz oyog'i nechta desa, bunday tushib ko'rganda 1 2 3 4 degan ekan. 4 ta degan ekanlar. Bo'lmasa ot ustidan turib anaqa qilsalar bo'ladi. 4 ta. Bizanikilar unaqa narsaga yurmaydi. Bizanikilar shart, holat, boshqa hamma men direktlarini ham o'chirib anaqa kirolmaygan qilib tashlagan. Chunki odamlar meni, men aytaman, meni gapim fatvo emas, meni gapim anaqa emas. Sizdan so'rashadi, mendan so'rashadi. Men hech narsani bilmayman. Ana borlaring domlalar bor, ana o'shalar anaqa qilib beradi. Men aqlim yetgan narsaga javob berishim mumkin. Qolganiga javob bermayman. Misol uchun mendan necha mahal namoz desa, 5 mahal namoz deyishim mumkin bo'ldi. Tahorat qanaqa qilsa, men nima qilaman, qolganini bilmayman, domladan so'ra deyman men ham. Shuning uchun odamlar bilamandan ko'ra bilmayman degan narsani ko'proq anaqa qilish kerak. Shuning uchun aytaman-da, u oldida yurgani bilan u aqlli bo'lib qolmaydi. Ko'payib ketdi shunaqa aqllilar. Ha, onasining g'alatida aka. Men o'zim hayron qolaman. Aqlingni yasama. Din bu noto'g'ri narsa, Xudoni oldida. Sen misol uchun gaping noto'g'ri bo'lsa, rahbariyat kim chiqardi bu gapni desa, sanga kelib taqalsa, xo'jayin bitta ursa qanaqa qizar nasrini. U sen butun boylik Xudoning ishiga aralashib qo'yayotgan bo'lasan. Nima deyotganligingni bil. Odamlar tafakkurni yo'qotib qo'yganda, bittaga ana qiyomatda so'rab olaman deyapti. Mana bu oftobda yarim soat turib berishga yetmagan odam qanaqa qilib sizga qiyomatda so'rab olishni anaqa qiladi. O'ylamasdan gapiraverish kerak emas bunaqa. Bizanikilar hamma gapni yengil gapirib yuboryapti. Haromni ham yengil gapiradi, boshqani ham sal o'ylab sabrajat qilib gapirlaring. Bu ko'p-da aka. Lutfi gapirmalaring, domladan so'rab olsin. Kimga kerak bo'lsa. Ha. Qiziq olgan kerak bo'lsa degan. Yaqinda ham bittasi kelyapti-da, mana bu yerda endi skameyka qo'yib qo'yganda, mendan sherigimdan so'rayapti. Короче, skameyka to'polon qo'yadi. Hoji aka qayerdasiz? Men bunaqa joydaman. Короче, mana bu skameykani olib tashlab go'r qaziluvdi-ku, yonidagi adasi ko'mildi, o'g'ilning yoniga adasi ko'mildi o'sha skameyka. Nimaga skameykani olib tashlaydi, vada vada qilyapti. Telefonni bering, telefon. Skameyka qayerda turuvdi dedim. Yerda turuvdi. Yer qayerdiki? Qabriston, qabriston yeri nimaga qo'yilgan? Skameykagami yoki mayit qo'yishgami dedim. Mayit qo'yishga deyapti. Nimaga skameykangiz turibdi? Olib chiqib yelkangizga oling dedim. Uyingizga olib keting. Uyingizga borib xo'jayinchilik qilasiz. Bu qabriston yeri bo'lganda mayit ko'miladi. Siz qayerga kelganingizni esdan chiqarib qo'yibsiz. Nima qilish kerak? Odamlar o'ylashyaptiki, hamma должен. Men kelib turib, sal bo'sh kelsangiz, ming olargan bo'lib qolyapti. Sal misol uchun aytaman-da, seni kimligingni men bilaman. Kimligingni bilaman. Menga bunaqa gapingni qilmagin. Menga o'tmaydi. Menga o'tmaydi. Sen hozir 4 ta 5 ta gapni gapiraman, o'zi shunda jim bo'lib uzr so'rab, uzr so'rab chiqib ketyapti-da. Chunki o'zining pravligini bilyapti. Qabristonni yerga mana skameykani qo'yib qo'ydim, bo'ldi, meni yerim degani emas u. Mayit ko'miladigan bo'lsa ochiladi, olinadi u skameyka. Eng qizig'i aytaman-da, katta-katta qilib skameyka naveslik qilib qo'yadi. Nima qilyapsizlar bo'lsa, hamma yomg'irgashlik paytda kelib o'tirmasanglar kerak deyman men. Eng qizig'i quyosh yozi chillasida ham kelib issiqda kelib o'tirmaydi. Nima qilasan isrof qilib? Boshqa deyman.